Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Demak, biz siz bilan jonli efirda ijtimoiy tarmoqdagi Facebook orqali jonli ko'rishib turibmiz. Bugungi mavzumiz xalq bilan muloqot inson manfaatlarining bosh mezoni. Tumandagi 1-sektor hududida aholi murojaatlarini tinglash va uning natijalari bo'yicha bo'ladi. Tumanimiz hokimi Fazliddin Keramovich bugungi muloqotimizni sizga yuzlanamiz. Aynan tumandagi 1-sektor hududida aholi tomonidan murojaatlar tushgan. Shu murojaatlar qaysilari qanday natijalari, yechimlari yuzasidan marhamat eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. 1-sektor hududida 15 ta mahalla fuqaro yig'inlarida 74 ta qishloq va ko'chalar mavjud bo'lib, ulardan 11856 ta xonadon, 14621 ta oilalar hamda 72205 nafar aholi istiqomat qilib kelmoqda. Sektor hududida aholi murojaatlarini tinglash va xalq bilan muloqot qilish maqsadida 15-iyundan boshlab hozirgi kunga qadar 16 marotaba, ya'ni 8 marta shu mahalla fuqarolari sayyor qabullar hamda 8 marta hokim yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. O'tkazilgan sayyor qabullarda asosan shu mahalla fuqarolarida aholida qiynaydigan masalalar, ya'ni shu simyog'ochlarni almashtirish, yangi transformatorlarni o'rnatish, uy-joy olish, bandlik masalalari, ichki yo'llarni ta'mirlash va gaz shu gaz balonlar olish masalasida murojaatlar qilindi. Ushbu sayyor qabullarda 180 nafar fuqarolarimizdan 192-tasi masalalari murojaatlari ko'tarilgan bo'lib, ularning aksariyat qismi, ya'ni 84-tasi, ya'ni 43.7% joyida bartaraf etildi. 72-tasi, ya'ni 37.5% ijobiy hal etildi. Qolgan 36-tasi esa, ya'ni 18.7% murojaatlar muddati belgilanib, tegishli tashkilotlarga yo'naltirilib, ijobiy hal etish choralari ko'rilmoqda hozirgi kunda. Bundan tashqari, shu tuman aholisi uchun haftani har payshanba kuni xalq qabulxonasi bilan birgalikda, sektorlarimiz, qolgan sektorlarimiz bilan birgalikda shu aholi muammolari va takliflarini inobatga olib, sayyor qabul o'tkazib kelyapmiz. Qabullarda ko'tarilgan masalalar bo'yicha bugungi kunda shu ko'plab va shu yuqorida aytgan muammolar bo'yicha, masalan, Chimqo'rg'on, Bo'ronxo'ja mahallalarida eski simyog'ochlarni yangisiga almashtirishga yangi beton ustunlarni buyurtma berilib, hozirgi kunda shu ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bundan tashqari, shu uy-joyni ta'mirlash maqsadida 8 nafar fuqaroga uy-joy ta'mirlash uchun kerakli qurilish materiallari olib berildi. Yana bir 3-ta fuqaramizga shu o'zimizning sektorimizda uy-joy yo'qligi, hozirgi kunda ijarada yashayotganligi sababli shu fuqarolarga yangidan uy qurib berish ishlari olib boriladi. Xudo xolasa, buni endi 2 oyda tugatamiz. Oldimizga maqsad qilganmiz. Shu muhtaram prezidentimizning 2022 yil 10 fevral kuni shu Samarqand viloyati tashrif davomida faollar bilan ishtirokida o'tkazilgan 14-chi sonli yig'ilish bayonotining 1-chi bandida ijrosini ta'minlash maqsadida shu 1-sektor shtabida joylashgan najot maskaniga aylantirildi bizlarda. I shu 15-ta mahallalarda doimiy ravishda shu masalan yangi tizim bo'yicha hokim yordamchilari bilan sektor a'zolari hamkorligida o'tkazilgan xato natijasi bo'yicha 644 ta oilaga temir daftarga kiritildi. Shundan qo'shimcha yana 400 ga yaqin oilalar temir daftarga kiritish hozirgi kunda rejalashtirilmoqda. Shu 2022 yil yoshlar tomonidan onlayn arizalar berilish hisobiga hozirgi kunda 68 nafar yoshlar daftarida mavjud bo'lib, kunlik yoshlar tomonidan arizalar berib borilib, belgilangan bo'lib, yoshlar yetakchilari tomonidan o'rganib chiqilib, yoshlar daftariga kiritib borilmoqda. Shu mash joriy yillar xato natijalariga ko'ra ayollar daftarini 3-chi bosqichda shakllantirilib, bugungi kunda 6 ta yo'nalish bo'yicha, ya'ni 973 nafar ayollar daftariga kiritildi. Har bir mahallada shu temir daftariga kiritilgan fuqarolarni, ya'ni bir donadan inkubator olib berildi va 140 ta oilaga 15 sotiqdan 10 yil muddatga yer maydonlari ajratib berilib, bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari, shu temir daftariga kiritilgan 6 ta oilaga 6 dona zotli qoramol, 4 ta oilaga 20 dona zotli echki hamda 6 ta oilaga 20 dona ortiq zotli qo'ylar olib berildi. Shu joriy yilning may-iyun oylarida 12 ta oilalarga 50 donadan jami 600 dona hamda 25 ta oilaga 20 donadan jami 500 dona xonaki tovuqlar
olib berildi. 49'da oilalarga o'zini-o'zi band qilish maqsadida har xil turdagi asbob uskuna olib berilib, bandligini ta'minlashga erishildi. Ya'ni 1 sektor hududida 83'da oilaning 149 nafar farzandiga maktab formalari olib berildi bizlarga. Bu tuman bo'yicha menga yaqinda shu 1 sektor o'zining sektorimda 149 nafar farzandlarimizga to'g'ri keladi. Sektor hududida 6'da oilalarga quyosh mana hozir davlatimiz rahbari tomonidan xabarlaringiz bor. Şu muqobil energiyani yashil iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Shuni bizlar o'zimizning sektor hududida namuna sifatida tashkil qildik. Sektor hududida 6'da oilaga quyosh suv isitish panellari hamda 7'da oilalarga quyosh panellarini olib berish uchun mablag'lar ajratilgan. Bugungi kunda o'sha bosqichma-bosqich o'rnatishlari olib borilmoqda. Yana bundan tashqari tumanda 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar qiynayotgan muammolarni o'rganish maqsadida mahallalarda uyma yurish orqali xatlov oldin ham xatlov qilingan. Endi hozir yana yangi xatlov bo'yicha o'rganish ishlari natijasida 745 nafar yoshlar, ya'ni yoshlar daftari UZ platformasiga kiritildi. Ularning iqtisodiy jihatdan yordam ko'rsatish hamda bandligini ta'minlash natijasida 677 nafar yoshlar shu platformadan chiqarildi. Ya'ni 23 nafar yoshlarga safarbarlik chaqiruvi uchun 104 million so'mlik mablag' ajratildi. 36 nafar yoshlarga kontrakt puli uchun 97 million so'm, 100 million so'mga yaqin mablag'imiz ajratib berildi. 55 nafar yoshlarga o'zini-o'zi band qilish maqsadida asbob-uskunalar ajratildi va bandligi ta'minlandi. 257 nafar yoshlarga 10 yil muddatga shu 15 sotlikdan yer maydonlari ajratib berildi. Buni tuman miqyosida oladigan bo'lsak, bu 2555 nafar tashkil qiladi. Bizning sektorimizda 257 nafar yoshlar tashkil qiladi. 11 nafar yoshlar boshqa yo'nalishlar bo'yicha yoshlar daftaridan chiqarildi. Ya'ni 282 nafar yoshlar takroriy ekin uchun yer maydonlari ajratib berildi. Qolgan 43 nafar yoshlar daftardan chiqarish bo'yicha amaliy ishlar davom ettirilmoqda. Bugungi kunda ham ishlayapmiz bu bo'yicha. Joriy yil shu 28-iyul kuni sektor hududida yoshlar daftariga kiritilgan 3 nafar oliy ta'lim tahsil olayotgan yoshlarimizga 11 million so'mlik kontrakt pullari to'lovlari, 2 nafar yoshlarga bir martalik moddiy yordam, 4 nafar yoshlarga bandligini ta'minlash bo'yicha subsidiya asosida olib berildi. Endi ayollar daftari bo'yicha gapiradigan bo'lsak, 1 sektor hududida ayollar daftarining 3-chi bosqichini shakllantirish bo'yicha eng og'ir sharoitda hamda ishsiz bo'lgan 973 ta ayollar daftarining 3-chi bosqichiga kiritildi bugungi kunda ayollarimiz. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 497 nafar ishsiz xotin-qizlarimizni 129 nafariga 10 yil muddatga sug'orlar haydalgan yer maydonlari 15 sotlikdan ajratib berildi. Tadbirkorlik qilish istagida bo'lgan 42 nafar ehtiyojmand xotin-qizlarimiz barchasiga 900 million so'mga yaqin kredit mablag'lari rasmiylashtirib berildi. Boquvchisini yo'qotayotgan ehtiyojmand 199 nafar ehtiyojmand xotin-qizlarimiz barchasiga 1 million 200 ming so'mdan mablag' 238 million 800 ming so'm bir martalik pul mablag'lari o'z ajratib berildi. Ayollar daftaridagi shu 3 nafar xotin-qizlarning uy joyi ta'mirlab, to'liq ta'mirlab berildi. Ayollar daftarining endi 3-chi bosqichga kiritilgan 1-chi va 2-chi guruh nogironligi bor hamda qaramog'ida nogiron farzandlari bor xotin-qizlarimiz 230 nafariga 1 million 80 ming so'mdan jami 248 million 400 ming so'm pul mablag'lari o'z egalariga yetkazib berildi. Bular 100% amalga oshirildi. Uy joy bilan ta'minlash bo'yicha 4 nafar xotin-qizlarimiz 4 nafar uy joy bilan ta'minlanib, ustimi uylarga joylashtirildi. Katta rahmat. Darhaqiqat, Fazlni Keramovich muhtaram prezidentimiz ta'kidlab o'tganidek, doim hurmatli gaplarni aytib o'tamiz. Xalq davlat idoralariga emas, balki davlat idoralari xalqimizga xizmat qilish kerak. Shu mazmunda bugun nafaqat Ishxon tumanida, balki viloyatimizda, yurtimizda butun bir jamiyatimizda shu ish bo'yicha amalga oshirilyapti. Mana hozir ham tumandagi birinchi sektorning hududda aynan ijtimoiy ayollarimizni ahvoli, qolaversa mana ko'plab fuqarolarimizdan tushgan murojaatlarni tahlilini eshitdik, tingladik. Bu bo'yicha ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarida fuqarolarimizda qandaydir savollar, murojaatlar bo'lsa, bevosita tuman hokimi Fazli Keramovichning o'zlari javob beradi. Biz sizdan savollarni kutib qolamiz. Hozir esa jonli efirga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi.
yana sizler bilan jonli translyatsiya